Ramazon oldi уборкалari boshlanyapti qizlar. Kimga kerak bo'lsa olinglar salfetkalarni. Bu universalniy salfetka. Universalniy salfetkani 6 xil rangi bor. Xohlagan ranginglarni olasizlar. Umuman ketdan izdo qoldirmaydi. Universalniy salfetkada MDF eshiklarga, patolog, обой, chang, hamma joy yaritib keturasizlar. Детский mebel, spaniy mebel, razmeri 30 ga 40, maza qilib ishlatasizlar. Umuman surkatib, tarqatib yormaydi. Bu oyna salfetkamiz. Oynani yo'qdek qilib artadi. Umuman ketdan izdo qilib qoldirmaydi. Haqiqatda shunaqa zo'r qizlar, puliga arziydi. Jilfin lattadan ko'ra mimmatda yaxshi, yillab ishlatasizlar. Buni ham 6 xil rangi bor. Xohlagan ranginglarni olasizlar. Bu oshxona mebelniki, akriloviy mebelniki. Buni kichkinasi ham bor, xohlasanglar kattasini olinglar. Buni direktdan rasmiylarni tashib bersanglar, hammasini sizlarga qanaqa mebelliklarga tushishini aytaman. Maza qilib ishlatasizlar, umuman ketdan izdo qoldirmaydi. Bunda o'sha xolodilniklar bormi, mikrovolnovka bormi, gaz orqasiga sachragan yog' bormi? Hamma joy oshxonalar uchun qo'yib qo'yasizlar. Oshxonalarda yuzida turgan idishlar, hamma narsani artib keturasizlar. Ko'katlar o'rab qo'ysanglar ham anchagacha ushlab turadi. Maza qilib ishlatasizlar qizlar. Agar mebelinglar matviy bo'lsa, oshxona mebeli matviyniki olasizlar. Kimga kerak bo'lsa, direktdan yozsanglar, sizlarga hammasini narxlari bilan aytib beraman.